Bolaligimizdan bizga oson pul yaxshilikka olib kelmaydi deb uqtirishadi. Ammo ushbu film qahramoni bu gaplarga quloq solmay, eskortnitsa bo'lib ishlashga qaror qiladi va balki omad kulib boqadi deb o'ylaydi. Ammo omad kulib boqmaydi, balki yig'lab boqadi. Hammaga salom do'stlar, siz Kino Time kanalidasiz. Bugun biz sizlarga dramatik triller Eskort qizlari filmi haqida aytib beramiz. Filmda nochor oiladan chiqqan qiz pulga muhtoj bo'lib, oilasini tashlab eskortnitsa bo'lishga qaror qiladi. Natijada esa Dubay sheyxlarining barmoqlarini yelashga to'g'ri keladi. Voqealar rivojini albatta videoni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Filmning to'liq variantini esa Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Kanal ссылкасы описанияда. Я не такая. Правда? 17 yoshli Emmi tug'ilib o'sgan qishlog'idan ketishni va qanot yozib, podiumga chiqib, yorqin chiroqlar ostida olqishli nigohlarini tutishni orzu qiladi. Emmining onasi esa qiziga ingliz tili darslarini to'lash uchun kunduzi kioskda savdo qiladi, kechqurun esa omborda ishlaydi. Shu paytda Emmi shaharda bo'lib o'tayotgan kastingga borish uchun pul topishga urinadi va mahalliy yigitlar bilan kart o'ynashga qaror qiladi. Stavkalarni oshirish vaqti kelganda, Emmining boshqa puli qolmaydi. Shunda u agar yutqazsa, yechinishga va'da beradi va jiddiyligini isbotlash uchun ich kiyimini yechib tashlaydi. Yigitlar tabiiyki stavkani oshirishadi, ammo Emmining kartasi baland edi. Pul ham, eng muhim ich kiyim ham qo'lida bo'lgan qiz katta shaharga boradi, lekin chiqish vaqtida sahnada yiqilib tushadi. Emmi hojatxonada yig'lab o'tirganida yoniga tanlov homiylaridan biri Dmitriy kelib, qizni tinchlantirishga urinib, restoranga taklif qiladi va go'zallik malikasi Marianna bilan tanishtiradi. Emmining havasli nigohini sezgan Marianna unga ham ko'p narsaga erisha olishini aytadi. Ma'lum bo'lishicha, Mariannaning onasi Darotta Emmi kabi qizlarga yordam berar ekan. Ya'ni ularni boy arablar bilan tanishtiradi. O'z qizini ham shunday qilib sotgan va mana qanday darajaga yetgan deb faxr bilan maqtanadi. Marianna vizitkasini qoldirib ketadi. Dmitriy esa Emmiga hoziroq mehmonxonaga borishni taklif qiladi. Ular liftga qarab ketayotganida qayerdandir paydo bo'lgan Emmining onasi uni qo'lidan ushlab, qiz axir atiga 17 yoshda deb uni olib ketadi. Uyga qaytishda avtobusda onasi uxlab qolgach, Emmi birinchi bekatda tushib qoladi va yana Marianna, Darotta va Dmitriyning oldiga qaytadi. Shu tariqa Emmining eskort olamidagi sarguzashtlari boshlanadi. Yillar o'tadi. Darotta, Marianna, Emmi va Dmitriy Monte-Carloga uchib kelishadi. Nonushta vaqtida Emmi bir guruh chiroyli qizlarni qandaydir erkak boshligida yaxtaga chiqib ketayotganini ko'radi. Ular ham eskort qizlari ekanligini tushunib, Emmi qanday bo'lmasin, ularning davrasiga qo'shilishga qaror qiladi. Ertalab esa Sam qizning dadilligidan ta'sirlanib, unga ish taklif qiladi. Tez orada Samning xo'jayini, boy arab, Kurshavelda ziyofat uyushtiradi. Emmi esa mehmonlarga hamroh bo'ladigan qizlarni topish kerak. Shunday qilib Emmi o'zining orzu jamoasini yig'ishga kirishadi. Oxirida ofitsiant qiz Kamillani ham rozi qiladi. Lekin Kamilla qayerga ketayotganini to'liq tushunmasdi va nihoyat bu quvnoq delegatsiya ziyofatga keladi. Ularni arab shahzodasi Santino va uning ukasi Bahir kutib oladi. Lekin Kamilla nihoyat bu qanday ishligini tushunib yetadi va qizda isterika boshlanadi. Ammo Emmi uni ko'ndira boshlaydi. Смотри, ты вообще bывала за границей? Я была такой же, как и ты. Ziyofat vaqtida esa Santino qizlar orasidan aynan Kamillani tanlaydi. Kamillaga esa u bilan o'tgan tun yoqadi. Sam esa Emmining ishidan mamnun bo'ladi, lekin endi Darotta va Marianna bilan ishlashni istamaydi. Shunda Sam, "Sen ularsiz ham juda yaxshi uddalaysan" deydi va yaqinda Santinoga yangi Kan shahrida yaxta ziyofati uchun qizlar kerak bo'lishini, lekin faqat yangi yuzlar, eskilari kerak emasligini tushuntiradi. Varshavaga qaytgach, Emmi xayriya moda ko'rgazmasiga boradi va jamg'arma asoschisi Bartek bilan tanishadi. Emmi Bartekka o'zini model agentligi egasi deb tanishtiradi. Bartekning oilasi ot boqar ekan, ya'ni otlarni o'stirib, yaxshi pulga pullaydi. Ammo yigitning ota-onasi Emmini yoqtirmaydi. Lekin Bartek Emmini sevib qolgan va ularning fikriga parvo qilmaydi. Shu orada Kamillaning yigiti uni bu buzuqlik botqog'idan tortib chiqarmoqchi bo'ladi, ammo qiz undan ketishini so'raydi. Emmi esa Darotta va Mariannaga bu safar ziyofatga ularsiz borishini aytadi. Mama Roza esa jahldan "Qilgan yaxshiliklarimga mana sening javobing" deydi. Ular butunlay janjallashib qolishadi. Emmi Kamillani olib ketadi. Jamoa to'plangan. Kamilla esa parik kiyib, yana arab ziyofatlariga qo'shilishga qaror qiladi va uni hech kim tanib qolmasligiga umid qiladi. Nihoyat yaxtada kechki ziyofat boshlanadi va u bilan birga muammolar ham chiqib keladi. Avvalo ma'lum bo'ladiki, qizlardan biri o'z yoshi haqida yolg'on gapirgan. Aslida qizning yoshi 16 da ekan. Bundan tashqari Sam ham Kamillani tanib qoladi va bundan jahli
chiqib, Emmini haqoratlaydi. Qizlar mehmonxonaga qaytishganda, ularning narsalari o'g'irlanganligini bilishadi. Ustiga ustak qochishga to'g'ri keladi, chunki xodimlardan biri politsiya chaqirgan ekan. Keyin Sam Kamilladan boshqa hamma yaxtada qolishi mumkin deydi, lekin ular pulni to'liq ishlab berishlari kerak bo'ladi. Kamilla Emmidan yordam so'raydi, ammo Emmi bunga o'z aybdorligini aytib, qarzini uzish uchun mijozlar topishni maslahat beradi. Yolg'iz qolgan Kamilla Darotaga qo'ng'iroq qiladi. Darota esa darhol unga mijoz topib beradi, ammo erkak Kamillani mazasini qochiradi. Bu paytda esa yaxtada taxtlar o'yini ruhidagi orgiya boshlanadi. Bahir Emmi bilan yotishi uchun qancha pul kerakligini so'raydi. Тебе не хватит всех денег мира. Bu gapdan Bahirning jahli chiqib, Emmini to'nqaytiradi. Bahir Emmining ko'ylaklarini ko'tarib, unga tegmoqchi bo'ladi, lekin Sam unga sezdirmay, qizga sharob shishasini uzatadi. Emmi esa shisha bilan Bahirning boshiga zarba beradi. Yaxshiyamki, aynan shu payt Santino kirib keladi va bu manzarani ko'rib, ukasiga bas qilishni buyuradi. Keyin esa Sam Emmini o'z kayutasiga olib kiradi va o'sha ishni boshlab yuborishadi. Bu orada sho'rlik Kamilla shahar bo'ylab yurib, Emmiga qo'ng'iroq qiladi, ammo Emmining javob berishga vaqti yo'q. Sam dushga kirib ketganida, Emmi tortmadan Kamillaning sumkasini ko'rib qoladi va o'sha mehmonxona o'g'risi aslida Sam ekanligini tushunadi. Ziyofatdan keyin qizlar yaxtani tark etishadi. Sohil bo'yida esa Barket Emmini kutib turgan edi. Samning ko'z o'ngida Bartek qizni mashinaga o'tkazib, plyajga olib boradi va romantik tarzda unga uylanishni taklif qiladi. Ayni vaqtda esa Kamilla o'zini dengizga tashlab, joniga qasd qiladi. Oradan bir necha yil o'tdi. Endi Emmi avvalgidek ona emas, balki mehribon ona bo'lib, Bartek bilan birga qizlarini tarbiyalashmoqda. Bir kuni Emmi uyga qaytgach, u Samni Bartek bilan ot sotib olish haqida gaplashib o'tirganini ko'radi. Eri uzoqlashgach, Emmi undan bu yerda nima qilayotganini so'raydi. Shunda Sam unga yaqin orada Dubayda katta ziyofat bo'lishini va shahzoda uni yana ishga qaytishni taklif qilayotganini aytadi. Shunda Emmi falsafiy ohangda, kimligimiz muhim emas, muhim narsa bizning tanlovimiz deb taklifni rad etadi. Keyinchalik Emmining yoniga Marianna va Darota kelishadi. Ular ham Samning taklifidan xabar topgan edi, ammo Emmi buni yana rad etadi. Oradan ko'p o'tmay Bartek yashirin xabar oladi. Video kasetada Emmi bilan Dmitriyning yalang'och holatlari aks etgan edi. Keyin Bartek qizini o'zi bilan olib, Emmi bilan ajrashadi. Qizni qaytarib olish va Kanadada yangi hayot boshlash uchun Emmi taklif qilingan ishlarga rozi bo'lib, qizlarini topadi. Keyin esa ularni ziyofatga olib keladi. Lekin shu payt muhim sir ochiladi. Santino vafot etgan edi va endi hammasiga Bahir, yangi shahzoda boshchilik qilardi. Bahir Emmi bir paytlar shisha bilan boshiga urganini unutmagan va yillar davomida qasos rejasini tuzgan edi. Vaziyatni tushungan Emmi qochishga urinadi, ammo Bahirning odamlari uni ushlab, qaytarib olib kelishadi. Shahzoda uni kaltaklaydi va o'shanda Santino to'xtatib qolgan ishni oxiriga yetkazadi. Твоя очередь. Oxir-oqibat Emmi yana Varshabaga qaytadi va politsiya uni hibsga oladi, chunki Kamillaning sobiq yigiti butun vaqt davomida Emmi ustidan kuzatish olib borgan ekan. Nihoyat uning eskort biznesi bo'yicha yetarlicha dalillar to'plagan va politsiyaga topshirgan. Matbuotda Emmi va uning atrofidagi qizlar haqida maqolalar chiqadi. Darota ham hibsga olinadi. Qolgan qizlarni esa ko'rsatma berish uchun chaqirishadi. Ko'plab qizlar oxirigacha qanday ishga jalb qilinganliklarini bilishmaganini, oddiy ziyofat deb o'ylaganliklarini aytishadi. Emmining o'zi esa faqatgina qizlarini qashshoqlik va umidsizlikdan qutqarganini da'vo qiladi. Lekin politsiyachi undan qizing ham xuddi shunday yordam olishini xohlarmiding deb so'raganida Emmi jim bo'ladi. Shu bilan Emmi qamoqqa tiqiladi. Qamoqda esa uni ko'rgani faqat onasi kelardi. Onasi undan kechirim so'raydi va qizni qanday bo'lsa shunday yaxshi ko'rishini aytadi. Oradan bir necha yil o'tgach, Emmi ozodlikka chiqadi va tug'ilgan shahriga qaytib, kiosklarda ish boshlaydi. Emmi hamma narsadan, onasi bilan birga bo'lmaganidan, Kamilla qo'ng'iroq qilganida telefonga javob bermaganidan, Semga esa qizining otasi ekanligini aytmaganidan, oxirgi kechada qiziga ertakni oxirigacha o'qib bermaganidan va shahzodalar ham, boylik ham uni baxtli qila olmasligini tushuntira olmaganidan qattiq pushaymon bo'ladi. Ha, bu go'zal ayol filmi emasdi. Film real voqealarga asoslangan bo'lib, eskort qizlarining tashqi jozibali, ammo ich-ichidan qo'rqinchli hayotini ochib beradi. Har yili tobora ko'proq qizlar jinsiy qullikka tushib qolmoqda, ammo bunday jinoyatlarni tashkil qiluvchi boylar ko'pincha jazosiz qolishadi. Film esa shu yerda tugaydi.
Hammaga salom do'stlar, siz Kino Time kanalidasiz. Bugun biz sizlarga dramatik triller To'xon, ya'ni Skirt yoki Jirkanch xiyonat filmi haqida aytib beramiz. Film real voqealarga asoslangan bo'lib, unda turmush qurgan harbiy o'g'il xizmatga ketishga majbur bo'ladi, lekin uyida qaynota va kelin o'rtasida dahshatli va jirkanch holatlar sodir bo'ladi. Voqealar rivojini albatta filmni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Agar film sizga yoqqan bo'lsa, filmning to'liq variantini Telegram kanalimizda kutishingiz mumkin. Kanal silkasi esa opisaniyada. Ekranga yaxshilab joylashib oling. Biz boshladik. Grace va Gavin bir necha oydan buyon birga yashab kelishmoqda. Ammo nihoyat bugun Gavin qizga turmush qurishni taklif qiladi. Grace esa bundan xursand bo'lib, taklifga ha deb javob beradi. Shundan so'ng ular o'zaro mehr-muhabbat ila divanga borib, uxlab qolishadi. Gavin harbiy bo'lib xizmat qilardi. Shu sababli tez kunda navbatchilik uchun ketishi kerak. Bir payt unga kasalxonadan qo'ng'iroq keladi. Shunda u otasi yurak xurujidan keyin kasalxonaga yotqizilganini bilib oladi. Bu xabarni eshitib, u unchalik hayratga tushmaydi, chunki u otasini ko'rishni istamasdi. Sababi otasi hech qachon oilasiga vaqt ajratmagan. Aynan shu sababdan uning onasi vafot etgan edi. Lekin Grace unga nima bo'lganda ham u baribir sening otang va sen uni ko'rgani borishing kerak deydi. Grace'ning so'zlarini inobatga olib, Gavin u bilan birga kasalxonaga boradi. Ahvoli yaxshilanganidan so'ng kechga borib, otasi kasalxonadan chiqariladi. Keyin ular otasining yuragida muammosi borligi sababli bir necha kun otasi bilan turishga to'g'ri keladi. Stevenning uyi juda katta va chiroyli edi. Grace bundan hayratda bo'ladi. Ammo Gavin bu uy va boylik onasining o'limiga sabab bo'lganini va uning otasi onasini emas, balki boylik va uyni sevganini aytadi. Lekin baribir Grace va Gavin shu yerda bir necha kun qolishga qaror qilishdi. Ertasi kuni Gavin notebookda ish bilan band bo'lib o'tirganida Steven o'g'lining telefonini tasodifan tushirib yuboradi. Buni ko'rgan Gavin unga juda jahldor munosabatda bo'ladi. Birozdan so'ng Gavin o'z xonasiga kirganida Grace unga otasiga nisbatan bunday gapirmasligi kerakligini tushuntirib, nima bo'lganda ham bu sening otang deydi. Bunga javoban Gavin otasining bandligi tufayli onasi yolg'iz qolganini va shu sababdan vafot etganini aytadi. Ularning suhbatini Steven ham tasodifan eshitib qoladi. Shundan so'ng u Gavin yoniga kelib, o'zini qanday qilib kun-tun ishlab, ular uchun yaxshi hayot yaratishga harakat qilganini tushuntiradi. Ularning kelajagi qashshoqlik sababli barbod bo'lmasin degan umidda kecha-yu kunduz ishlashga majbur bo'lgan ekan. Buni eshitib ta'sirlangan Gavin otasi bilan munosabatlarini yaxshilay boshlaydi. Ammo ertasi kuni Gavinga harbiy xizmatga qaytish haqida chaqiruv keladi, chunki dushmanlar ularning bazasiga hujum qilgan edi. Gavin ketgach, Trinity ismli bir qiz keladi. U Stevenning ma'shuqasi edi. Trinity yosh bo'lishiga qaramay, qari Steven bilan uchrashishdan uyalmasdi, chunki Steven boy edi. Keyin qiz Stevenning xonasiga kirib, u bilan birga yaqinlik qila boshlaydi. Grace va Stevenning qaynota va kelin munosabatlari yaxshi. Trinity esa vaqti bilan ularning uyiga kelib, Steven bilan vaqtichog'lik qilardi. Bu orada Gavin o'z jamoasi bilan dushmanga qarshi jang qilmoqda. Ammo dushmanlar soni juda ko'p bo'lganligi sababli butun jamoasi halok bo'ladi. Ko'p o'tmay bu haqida Grace va Steven xabar topib, qayg'uga botishadi. Bir kuni Grace uyini tark etmoqchi bo'ladi, lekin Stevenni to'xtatib, "Men seni haydamayman. Shu yerda o'z ishlaringni o'nglab olguningcha qolishing mumkin" deydi. Chunki ular o'rtasida juda yaxshi munosabat paydo bo'lgan edi. Kunlar o'tib, Grace ichkilikka ruju qo'ya boshlaydi. Bir kuni kechqurun u mast bo'lib qolganida, Steven uni xonasigacha kuzatib qo'yadi. Ammo Grace Stevenni Gavin deb tasavvur qilib, Steven bilan yaqinlashmoqchi bo'ladi. Lekin Steven bunga rozi bo'lmaydi, chunki Grace o'g'lining rafiqasi. Ertasi kuni nonushta vaqtida Grace kechagi holat uchun uyalib Stevendan kechirim so'raydi. Shunda Steven uni quchoqlab, hammasi joyida ekanligini aytadi. Lekin qiz uning bag'rida erib ketadi va kecha qila olmagan ishni davom ettirmoqchi bo'ladi. Shunda Steven ham o'zini tuta olmaydi va yotoqxonaga borib, baribir o'sha ishni qilishadi. Oradan vaqt o'tib, Grace shifoxonadan qo'ng'iroq qabul qiladi. Aslida Gavin dushmanlar tomonidan asirga olingan, ammo qandaydir yo'l bilan qochib qutulishga muvaffaq bo'lgan ekan. Bu xabarni eshitgan Grace dahshatga tushadi, chunki u erining otasi bilan kechirib bo'lmas ishlarni qilib qo'ygan edi. Oradan bir necha kun o'tib, Gavin sog'ayadi va uyga qaytadi. Lekin u hali ham o'zini dushmanlar qo'lida asirdek his qilardi. Xayolan hali ham u urushda ekanligini o'ylardi. Bu orada esa Grace va Steven hanuz yashirincha bir-birlari bilan yaqinlikda bo'lishda davom etishadi. Ammo bir kun ikkalasi birga bo'lib turgan paytda Gavin ularni ko'rib qoladi va bundan dahshatga tushib, ularga qurol o'qtanib, "Qanday qilib sizlar shunchalik jirkanch va past ish qilishga qo'l urdingiz?" deya baqiradi. Ammo Gavin ularni o'ldira olmaydi va oxir-oqibat qurolni o'ziga qaratib, o'z joniga qasd qiladi. Film esa shu yerda tugaydi. What happened? What is it?
O'limdan keyin inson ruhi bilan nimalar sodir bo'lishi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Amerikalik bir guruh olimlar buni bilish uchun o'layotgan bemor ustida tajriba o'tkazishdi. Natijada esa dahshatli holatning guvohi bo'lishdi. Voqealar rivojini albatta videoni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. To'liq videolar esa Telegram kanalimizda, kanal slikasi opisaniyada. Diqqat, yuragi bo'shlar va homilador ayollar ko'rish tavsiya etilmaydi. Film Anna ismli shifokor bemorni ko'rish uchun palataga kirishi bilan boshlanadi, lekin bemor g'oyib bo'lgan edi. Keyin Anna nimalari bo'layotganini bilish uchun resepshinga boradi, lekin u yerdagi qizlar ham bemor haqida hech narsa bilishmasdi. Shu payt ulardan biri balki morgdan izlab ko'rishimiz kerakdir deydi. Anna esa qanday qilib bo'lmasin, bemorni o'lik yoki tirigini topishni buyurib, o'zi chekish uchun tashqariga chiqadi. Anna endi chekmoqchi bo'lganida kasalxonadan o'liklarni morgga olib boradigan maxsus mashina chiqayotganini ko'rib qoladi. Keyin Anna balki ular uning bemorni olib ketayotgan bo'lishlari mumkin deb mashina ortidan kuzatishga qaror qiladi. Nihoyat mashina qandaydir begona hududga kelib to'xtaydi. Anna esa ularning ortidan bino ichiga kiradi. Ichkariga kirgan Anna bu yerdagi yashirin va noqonuniy holatni ko'rib hayron qoladi. Keyin ishchilardan biri bu maxsus xona ekanligini va bu yerga begonalar kirish taqiqlanishini aytib chiqib ketishni so'raydi. Shunda Anna bu yerga meni bemorim, meni roziligimsiz olib kelingan deb bemorni qaytarishlarini talab qiladi. Aks holda politsiya chaqirishini aytadi. Keyin laboratoriya rahbari kelib, bemoringiz allaqachon o'lim yoqasida, lekin u o'limi bilan bizga o'limdan keyingi sirlarni ochishga yordam berishi mumkin deb rejalarini tushuntira boshlaydi. Annaga maxsus xonani ko'rsatib, bu xona zamonaviy texnologiyalar bilan qoplanganini va u yerdagi magnit maydoni, ultra binafsha nurlar, xonadan havoni so'rib tashlash uchun maxsus pompa va boshqa ko'plab eksperiment uchun mo'ljallangan texnikalar haqida aytib beradi. Maqsad inson o'lganidan keyin uning ruhi bilan nimalar sodir bo'lishini bilish. Yana olimning aytishicha, bu kvant texnologiyasi bunday murakkab ishni qila olar ekan, lekin Annaga bu ishlar yoqmaydi va bemorini qaytib berishlarini talab qiladi. Shunda rahbar gap boshlab, biz yangi sirlarni ochishga juda yaqinmiz. Bemoringiz esa bir necha soatdan keyin baribir o'lib ketadi. Lekin agar siz rozilik bersangiz, biz uning ruhi bilan muloqot qilishimiz mumkin deydi. Keyin Anna bemorni ko'rmoqchi ekanini aytadi. Bemor kelganida Anna unga dorilarni berishlari kerakligini va bemorning roziligisiz tajriba o'tkazish noqonuniy ekanini tushuntiradi. Shunda rahbar ma'lumot daftarchasini olib, erkakning yaqinlari yo'qligini va bu haqida hech kim bilmasligi mumkinligini aytadi. Bu gaplardan keyin Anna nihoyat eksperimentga rozi bo'ladi va nihoyat bemor o'sha maxsus xonaga kiritilib, tajriba boshlanadi. Keyin ular ekran qarshisiga o'tirib, bemorni o'lishini kutishadi. Oradan ko'p o'tmay, jon uzilish jarayoni boshlanadi va hammaning ichida chuqur hayajon. Olimlar esa tezda joylarini egallab, vaziyatni o'rganishmoqda. Rahbar esa bo'layotgan ishlardan mamnun. Nihoyat bemorning joni uzildi. Amin. Lekin olimlar bemor massasi faqatgina 21 grammga kamayganidan boshqa hech narsani kuzatishmadi. Keyin shifokor Anna kamera oynasiga yaqinlashadi va shunda dahshatli voqea sodir bo'ladi. Anna bemor ruhini ko'rib dahshatdan baqirib yuboradi. Lekin olimlar nima bo'layotganini tushunishmasdi, chunki ruh faqatgina shifokor Annaga ko'rinayotgan edi. Keyin to'satdan ruh bezovtalana boshlaydi, xuddi dahshatli nimadandir qochishga urinayotgandek. Shifokor esa biz uni qo'yib yuborishimiz kerak, u qopqonga tushib qoldi va nimadandir qo'rqmoqda deydi. Lekin olimlar uning gapiga ishonmay, u shunchaki o'yin qilyapti degan fikrga borib, Annadan spektaklni to'xtatishni so'rashadi. Olimlardan biri Annani chaqirib, balki siz charchagan bo'lishingiz mumkin, bir oz dam olib oling deb maslahat beradi. Ayol esa men aqldan ozganim yo'q deb javob beradi. Shu payt boshqa olim kelib, ularni chaqirib, ekranda qandaydir holatlar sodir bo'layotganini ko'rsatadi. Harakat ichkaridan tashqariga emas, balki tashqaridan ichkariga bo'layotgan edi. Keyin ruh Anna uni ko'rayotganini bilib, shifokordan yordam berishini so'raydi. Shu payt ruh nimadandir qo'rqib ketadi. Bu holat esa ekranda ham ko'rinadi. Rahbar esa nihoyat biz buni uddaladik, endi ajalni ko'rishimiz mumkin deydi. Shifokor esa bu ishimiz noto'g'ri, bundan yaratganning g'azabi kelishi mumkin deb qurilmani o'chirishlarini so'raydi. Lekin hech kim uning gapiga quloq solmaydi. Shunda Anna o'zi qurilmani o'chirishga qaror qiladi. Bu orada esa maxsus xonaning qobig'i yorilib, ichkariga nimadir kirgani ko'rinadi. Shu pallada Anna qurilmani o'chiradi. Ruhning esa yo'li ochilib, nihoyat osmonga ko'tariladi. Shundan keyin qurilmani yana yoqishadi. Olimlar esa nimalar bo'layotganini tushunmay qolishadi.
Annani tinchlantirish uchun boshqa xonaga olib kirgan olimlardan biri shifokor nimani ko'rganiga qiziqib, ayoldan so'raydi. Ayol esa hammasi tugadi, ruh u yerdan ketdi deb javob beradi. Shunda olim, keyingi tajribamizda buni albatta bilib olamiz deydi. Boshqalar esa xona ichida hali ham g'alati holatlar bo'layotganini sezishadi. Balki qobiq yorilganida xonaga nimadir kirgan bo'lishi mumkin va endi u yerda qolib ketgan. Shunda olimlar biz uni ushladik deydi, lekin aynan nimani ushlashganini bilishmasdi. Rahbar esa bunga ishonmay, eshiklarni ochishni buyuradi. Olimlar esa biroz vaqt berishini so'rab, Annani chaqirib, undan xona ichida biror narsa ko'ryaptimi yoki yo'qmi so'raydi. Anna esa oynaga yaqinlashib, g'alati maxluqlarni ko'radi. Ulardan biri esa Annaga jim degan belgi beradi. Shunda Anna olimlarga u yerda hech nima yo'q deb javob berib, eshiklarni ochavering, endi nima bo'lishini bilib olamiz deydi. Film esa shu yerda tugaydi.